Salom bolalar, sizlar bilan Roblox и Sultonbek 48. Xo'p, bolalar. O'rtog'im kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Hammaga iltimos. Bugun birinchi Xo'p. YouTube videoyim bo'ladi bu bolalar. Baxki. Boshlasak boshlaymiz. Qani, Ha, to'g'ri. Qo'ylar Max Koilov. Hammaga salom salom. Man Max Kailovman, yo Sultonbek 48 man. Yana mani kanalimga obuna bo'linglar yana. Xo'p. Muron Imron BMW degan kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Mani nomimdan iltimos. Xo'p, mayli, ketdik xullas. Bu 100 ta, короче, 100 Levelgacha. Level. 100 tami parkur bo'lar ekanda. Voy, voy. Ha. А, texnologiya. Voy, tushib ketdi. Maymun. Bu o'rtoqda maksimum 12 yoki 14 minutlik bo'ladi, chunki YouTube'ga unaqa qo'yib bo'lmas ekanda. Agar Voy, yana tushib ketdim bolalar. Xo'p. kompyuter bo'lsa, qo'ysa bo'lar ekan. Voy, voy, voy. Bitta ikkinchi, birinchi checkpoint desa bo'ladi. Voy, yana tushib ketdi. Tushamiz, tushamiz, tushamiz. Xo'p, checkpoint. Bolalar, Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kommentariyada yozsanglar, kommentariyada yozsanglar. Kommentariyada yozinglar. Videoni. Подписка qilinglar, jigarlar, birinchi YouTube kanalimda. Anaqalarni ham ko'rsanglar bo'ladi shu. Xo'p. Kanalga o'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Bolalar, yana bitta gapim bor sizlarga. Zo'r gap. Nima dedi? Xo'p, yana bitta gapim bor. Zo'r gap sizlarga. Xo'p, mani videomda сниматься qilishni xohlasanglar, like bosinglar, obuna bo'linglar, kommentariy yozinglar. Man senga aytmadim. San obunachilaring, man emas. To'g'rimi bolalar? Mani obunachilarim eng zo'ri, to'g'rimi bolalar? Давай, hamma. Maniki. Maniki zo'r. Давай, hamma obunachilarim. Давай, aktiv kommentariyada kim zo'r? Imronmi, manmi? Qo'llab turinglar, iltimos. Sani kommentariying ko'proq bo'lsa, mana shu videoyimizda. Saniki ko'proq Qism bo'lishi ham mumkin bolalar. Chunki aytyapman-ku, 10-15 minut bo'ladi. Ikkinchi qism. Ikkinchi qism ertaga yo bir soatdan keyin bo'ladi. Yo 30 minutdan keyin. Bolalar yoki Tez qilamiz, короче. Bolalar, xullas aytib qo'ying. Aytib qo'yishim kerak. Men hamma narsani yaxshi o'ylamayman. Aytsam ham bo'ladi, chunki parkur ko'p o'ynayman. Lekin birinchi marta parkur parkurlarga to'g'rimi? Yo'q. Men birinchi marta emas. Sulton, Hov, sen nechinchi checkpoint olding? 6-chi. Уже mi? Да. Yes. Xo'p bolalar. Man borlar. Kommentariyada yozinglar, kim zo'r, Imronmi, manmi? Videolarni kim yaxshi qiladi? Nikini aytib ber. Imron CSB BMW. Xo'p, Imron CSV Imron CS1 BMW deb yozsanglar chiqadi. Uni videolari yaxshimi, manikimi? Kommentariyada yozinglar. Maniki yaxshiroq deb o'ylayman o'zim. Chunki bundan qanday o'tding? Qas. Man qizil bilan sariq. Oddiy anu u xohlasam bu yoqqa sakrish. Voy bu. Tushib Orqaga ketdi. ketayotganda Voy, bitta o'lsa hammasidan tushib ketadi. A, yo'q, bo'ldi, bo'ldi. ketding. Orqaga Qara, mana bunaqa qilar ekansan. O'tish uchun. Tushundingmi? Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Endi tushunib oldim bu o'yinni nomini и hamma narsasini. Voy, 7-chi, da, 7-chida. Yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi o'tamiz. Xo'p. Eh. O'tga sakrab bo'lmaydi-ku. Yaxshi jigarlar. Xo'p, xo'p. Voy. Jigarlar. Nechinchidasan? 5. Voy, to'g'ri bo'lgan zo'r gapim bor edi, Imron. Voy, bu. G'alati, voy, mayli zo'r. Yo'q. Xo'p, o'tamiz. Если что, ikkalamiz ham videomizda. Xohlasanglar uni va лицо sidan ko'ra olasizlar yo mani лицо yim. Xo'p. Yana bitta shunaqa narsa. Hamma narsa bor. Просто shovqin bo'lib ketmasin deyapman. Shovqin bo'lgani uchun. Gapiraman. А так o'zi hamma videolarga 33 qo'yyapti. Xo'p, 8-daman man. Xo'p. Agar mani videomni, shorts videomni ko'rganlarga layk bosib, agar kommentariy yozib, yana nima, подписка bo'lganlarga kattakon rahmat deb aytib o'taman. Yana man yaqinda o'zimni qo'shig'imni chiqarishga tayyor bo'lyapman. O'zim qo'shig'im. Xohlayapman o'zim qo'shig'imni chiqarishni. Man уже yarmi ham tayyor desak bo'ladi. Nega aytayim? Chunki yo'q. Endi nima desa bo'ladi? Man Roblox o'ynayman, shunaqa shunaqa, man Minecraftni sevaman, shunaqa shunaqa deb mani video klipimni qilmoqchiman. Hali konsertlarga ham chiqib ketsam zo'r bo'lardi. To'g'rimi, Imron? Hamma orzu qiladi unaqalarni. Shu hali 1000 ta ham подписчик imiz yo'q, biza konsert qilmoqchimiz. Короче, bir 10 000 ta подписчик imiz bo'lganda bizani mana klipimiz chiqadi, короче. Bo'ldi, mana shu bizani цель. Ikkalamiz olamiz. Xo'p, 1 2 3 4 5 9 2 10 4 5. Xo'p, Hop, bola. o'tyapmiz. 10-daman уже. 2 minutda qaytaman. Xo'p, bolalar. Ozroq tur, jigar. Xo'p, bolalar. 11-daman уже. Nechinchisi, nechinchidasan? 11da. Xo'p, Qiyinroq ekan. Nega qiyin? Man uchun hamma narsa oson bo'ladi. Parkur o'ynamaganman, уже parkur o'ynamaganimga 3 oy bo'ldi. 3 oy ham emas. 1 yil почти bo'ldi-da, короче. Voy. Robloxga ko'p kirmadim man. Roblox yaqinda o'tkazib, o'zimga донат qildim, bo'ldi. Mana tushundim, a bo'ldi, mana tushundim. Hop. Mani ip bor-ku, ana shundan sakray ekansan. Tushundingmi shu? Ha, nima, uni o'tib olish kerak. Yettada ana qanaqadir aqlni Ha. Man 13-daman пока. Пока что man 13-daman. 13. Tezroq kichkina maqsadcha bu 160 000 bo'lishi kerak. Yo'q, mani maslahatim nima deb o'ylaysan? Mani maslahatim hozircha 100 ta подписчик bo'lsa zo'r bo'lardi. 100 ta obunachim bo'lsa. Пока что. Hozir boshlayotganlarga. Ya'ni 50 ta ham bo'ladi, lekin 50 ta bo'lsa man bayram qilaman. 60 000 bo'lsa yaxshi bo'ladi. Voy, tushib ketdi shu. Maksimum shuni. Hozirdan bu ko'p достижения miz bu. Hozirdan bunaqa videolarni ko'pinchalik qilolmaydi. Shuning uchun ko'pincha videolarimiz shunaqa chiqadi и qiziqarli. Chunki biza nega 15 minutdan oshiq qilolmaymiz? Ikkinchi horror Minecraft nega chiqarmayapmiz? Chunki hech kim ko'rmadi, hech kim like bosmadi. Bitta dona like bo'ldi, bo'ldi. Shunaqada. Shuning uchun horror smash qilmas ekanmiz. Shu sira Agar YouTube agar YouTube bloklab tashlamasa, yana horror chiqaraveramiz. Ha, bloklab tashlamasa. Bloklasa yomon bo'ladi. Ko'rdinglar-ku, Omonxondan horror video chiqardi, Darknet chiqsin. Uni ham qanaqadir вообще horror qoidalaridan Yo'q, biza o'yin-ku, hech kim o'yindan забан chiqmasa kerak. Horror o'yinlardan. Yo'q, haqiqiy yilda demoqchisan, to'g'rimi? Unaqa emas. Ha. Horror o'yin, ana YouTube'ga horror qoidalari bo'ladi-ku, qanaqa qo'rqinish. Ulardan o'sib bosib o'tib ketibdi-da уже. Qo'rqinchli, вообще qo'rqinchli bo'lib ketibdi. Shunga Yo'q, bizaniki unchalik qo'rqinchli emasdir. Yo'q, endi Ya'ni biza agar bizaniki Nima? Bedrock Edition-ku. Anaqa Minecraftda horror bo'lyapti. Shu haqiqiy yilda horror qilmaymiz biza, chunki bizani ham ota-onamiz ham bor. Narsalar ham yo'q. Kamera ham yo'q. Voy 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 voy, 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 voy. Telefonda qilsa bo'ladi. Ko'pincha o'rtoqlarimiz yo'q, bitta ikkalamiz bor. Ikkalamiz emas, bor, только Ular qatnashishga uyalishadi. Uyalishda emas gap. 50 ta подписчик dan keyin aytgan emaslik. O'rtog'imni yuzini ko'rsataman. Agar o'rtog'im Stream qilayotganda man ham videoni yoqib qo'yaman ko'rsan. Yo'q, unda sanda ham 50 ta подписчик bo'lsa agar. Hop. Bu stream qiladi. Man ham 50 mingta bo'lsam ikkalamiz yuzimiz ko'rib bo'lgansiz. 50 mingta emas, 50 ta. 50 ming. Nega 50 ta подписчик dan keyin qilamiz? Chunki YouTube 50 ta подписчик dan keyin stream qila olasan deyapti. Shuning uchun biz 50 ta подписчик dan keyin stream qilamiz. Qoida shunaqa ekan. Shu, ha. Shundan qilolmayman. Shundan, shuning uchun man 50 ta подписчик deb yozdim. Chunki разработчик lar o'zi shunaqa deyapti. Подписчик kelsa, iltimos. Короче, bo'ladi. Если yuzini ko'rmoqchisi. Yana Imron, o'zingni yuzingni ko'rsatib qo'ymaganmisan? Yo'q. Yuzingni mana. Qachon qo'yganman? Ronaldo. Ha. Eshitmagan bo'lsanglar, uni videosini eshitsanglar bo'ladi. Agar eshitmayotgan bo'lsanglar, uni gaplarini, uni videosiga kirib, uni kanaliga kirib eshitsanglar bo'ladi. Nima deb aytganini, короче. Hop. Biz o'tdik, короче, mana. Hop. 18-daman. Voy. Namchi 14. Yo'q. Qotib qoldida. Sal. Hop, bolalar. Hozir bo'ldi, qaytaman. Aytgancha, kommentariyaga yozinglar, qizlar ko'pmi, bolalar ko'pmi? Kommentariyada qizlar ko'p bo'lsa, nima edi? Qizlar ko'p bo'lsa, розовый сердечко qo'yinglar. Agar bolalar ko'p bo'lsa, ko'k сердечко qo'yinglar. Давай. Bolalar, sizlar yutasizlar deb o'ylayman. Hop. Bunaqa videolar ko'p bo'lishini xohlasanglar, bu videoda mayli, sizlar uchun to'rtta layk yig'inglar. Ikkinchi video chiqadi. Sanchi? San uchun ko'p emas? Man uchun ko'p bo'lishi kerak. Uchtami, ikkitami demaysanmi? Ko'ramiz-da. Ko'p ko'p emas. Hop. Voy, vazir. Yaqinda biz Telegram kanal ochamiz. Biz emas, men ochaman. Man ham ochaman. Bundan keyin. Bir Ochib bo'lgan Telegram. 20 ta подписчик imiz bo'lsa, ochaman man. Kanal o'zimniki. U yerda modlar bo'ladi va Robloxda nimalar, ikkita kanal bo'ladi, yu uchta kanal bo'ladi. Robloxda nima bo'lganlari, Brawl Starsda nima bo'lganlari и Minecraftda modlari. Xo'p. Voy, yuqorida, voy, tez o'tish kerak ekan bu yoqni. Hali boshlaymiz. Qiyin bo'lib ketaverar ekan, Imron. Maniki вообще o'tolmaysan, voy. Videomiz tugadi. Xayr bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Sog' salomat bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Chao, kakao. Mana xayrlashim kerak. Mayli, kechirasizlar bolalar, men ham xayrlashaman va hammaga xayr. Всех целую deydi. И qizlar ko'pmi, bolalar ko'pmi, kommentariyada yozinglar. Hammaga.